Assalomu alaykum, hurmatli kanalim a'zolari. Hozir bilasizlar, piling sezoni. Men ko'pchilik piling olayotgani hamda murojaatlar tufayli video olishga qaror qildim. Pilingdan keyin nimalar mumkin, nimalar mumkin emas? Pilingdan keyin nimalar mumkin emas? Shundan boshlaymiz. Qaynoq suv bilan yuvish, skrablar bilan yuvish, sovunlar bilan yuvish mumkin emas. Faqatgina oddiy malachka yoki mitsilyarkalar bilan yuvish kerak. Yoki iliqqina ilimiq suv bilan yuvish kerak. Keyingisi bu yana nima mumkin emas? Agar qishloq joyda istiqomat qilsangiz, tandir, o'choq, olov mumkin emas. Hamda eng muhimi oziqlantiruvchi krem hamda skrablar mumkin emas. Maslla ham, kстати, umuman mumkin emas. Kamida 10 kun bu narsalardan voz kechasiz. Sizga mumkin bo'lgan narsa faqatgina yumshoq tozalash, ilimiq suv hamda namlantiruvchi krem. Agar yuzingizda qanaqangidir achishishlar, qizarishlar kuzatilayotgan bo'lsa, Bepanten krem olib surishingiz mumkin. Bepanten krem qimmatlik qilayotgan bo'lsa, Pantenol kremi arzonroq va aptekalardan olib, Pantenol krem ishlatsangiz ham bo'ladi. Men o'zim ham kuni kecha mindalni piling qilganman, shuning uchun yuzim yaltirab turibdi. Umid qilamanki, bugungi videom sizlarga foydali bo'ldi. Barchangizni yaxshi ko'raman. Paka-paka.